Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Efirda tahlilnoma dasturi. İp qancha uzun bo'lsa, varrak shuncha balandga uchadi. Bu Xitoy xalq maqoli. Soddagina bu so'zlarning zamirida albatta juda katta ma'no mujassam. Bugungi kunda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, ko'zlangan marralar haqida mushohada yuritar ekanmiz, beixtiyor shu maqol xayolga keldi. Chindan ham ayni kunlarda mamlakatimizda tuzilayotgan rejalar, amalga oshirilayotgan maqsad va strategiyalar nafaqat bugun baxtli hayot kechirish balki istiqbolda ham farovon yashashga qaratilgani bilan ahamiyatga molik. Dasturimiz davomida nihoyalanayotgan haftada belgilab olingan ana shunday bugun uchun ustuvor hamda kelajakka daxldor vazifalar haqida so'z yuritish istagidamiz. Dastlab esa hafta voqealari ketma-ketligini qisqa satrlarda yodga olsak. 26 oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev elektr energetikasi korxonalarini transformatsiya qilish bo'yicha ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan yig'ilish o'tkazdi. Prezidentimiz 26 oktyabr kuni qurilish sohasidagi loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Shuningdek, davlatimiz rahbariga Toshkent shahrida aholini arzonlashtirilgan oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash chora-tadbirlari haqida ham ma'lumot berildi. 23 oktyabr kuni davlat ishtirokidagi korxonalarni isloh qilishni jadallashtirish hamda davlat aktivlarini xususiylashtirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni imzolandi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 27 oktyabr kuni Turkiya Respublikasi Milliy mudofaa vaziri armiya generali Hulusi Akar'ni qabul qildi. 28 oktyabr kuni davlatimiz rahbari yashirin iqtisodiyotni qisqartirish va soliq organlari faoliyati samaradorligini oshirish bo'yicha tashkiliy chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonni imzoladi. Prezidentimiz 28 oktyabr kuni davlat ishtirokidagi korxonalarni isloh qilish hamda davlat aktivlarini xususiylashtirish masalalari bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazdi. 29 oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining ilm-fanni 2030 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoni imzolandi. 30 oktyabr kuni sog'lom turmush tarzini hayotga keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni imzolandi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 30 oktyabr kuni Koreya Respublikasi prezidenti Moon Jae-inning taklifiga binoan Seul shahrida video anjuman shaklida o'tgan Shimoliy iqtisodiy hamkorlik 2-chi xalqaro forumida ishtirok etdi va nutq so'zladi. 30 oktyabr kuni prezidentimiz raisligida mamlakatimizda ta'lim tarbiya tizimini takomillashtirish, ilm-fan sohasi rivojini jadallashtirish masalalari muhokamasi bo'yicha video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Bugun har bir ota-ona farzandi Mirzo Ulug'bek yoki Muhammad Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan maktablarda yo bo'lmasam Ogahi, Isxoqxon Ibrat, Abdulla Qodiriy, Hamid Olimjon va Zulfiya, Erkin Vohidov, Abdulla Oripov, Ibrohim Yusupov, Muhammad Yusuf, Halima Xudoyberdiyev va nomlar bilan atalgan ijod maktablarida tahsil olishini chin dildan istaydi. Temurbeklar maktabi yoki prezident maktablarida o'qish bugungi kun o'quvchilarining katta orzusiga aylangan. Ha, keyingi 3-4 yil davomida mamlakatimizda qanchadan qancha mana shunday havas qilgulik ta'lim dargohlari iste'dodli o'quvchilarni o'z bag'riga oldi. Mamlakatimiz ta'lim tarbiya tizimini yanada takomillashtirish, ilm-fan sohasi rivojini jadallashtirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni loyihasi jamoatchilik tomonidan keng muhokama qilingani esa bu yo'nalishda ko'zlangan marra biz o'ylaganimizdan 10 chandon yuksak ekanligini isbotlayapti. Yangi O'zbekiston maktab ostonasidan boshlanadi. Qanchalar ulug'vor bo'lsa, shuncha amaliy xarakterga ega g'oya qarang. 30 oktyabr kuni prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida esa mana shu tarixiy farmonda belgilangan vazifalar yana bir bor keng muhokama qilindi. Hozirgi sharhimiz shu mavzuda bo'ladi. Bugun 1 noyabr va bundan uncha uzoq emas, 3-4 yil nari berisida siz u biz o'qituvchilarimizni, muallimlarimizni, pedagoglarimizni maktabdan emas, aynan mana shunday joylardan, ya'ni paxta dalalardan topadik. Yashirishga hojat yo'q, o'qituvchiga e'tibor jihatidan qog'ozda boshqa, amalda boshqacha holat edi. Agar buni raqamlarga o'giradigan bo'lsak, o'qituvchilarning paxta yig'imiga jalb qilinishi oqibatida bolalar 11 yil o'rniga atigi
7 yıl o'qishga ham majbur bo'lgan. Endi bu yerga o'qituvchilarning majlislarda o'tgan umri boshqa ishlarga jalb qilinganligini qo'shsangiz, yo'qotishlar ancha katta bo'lgani oydinlashadi. Shukurki, mana shunday salbiy holatlar tarixda qoldi va sohadagi bugungi o'zgarishlar o'qituvchilik kasbini jozibadorligini oshirdi. Ta'bir joiz bo'lsa, bugun o'qituvchi bo'lish davri keldi. 2017 yil ta'lim tizimida tarixiy o'zgarish va yangilanishlarga start berildi. O'zbekistonda eng obro'li inson muallim degan g'oyani amalga oshirishga qattiq bel bog'landi. Birinchi galda ancha yillar o'qituvchilarning oyog'iga tushov bo'lgan majburiy mehnatga barham berildi. 2018 yil pedagoglarning imijini yanada yaxshilash, ularning mehnatini munosib qadrlashga qaratilgan navbatdagi muhim qadamlar tashlandi. İlk bor o'qituvchilarning oyligi alohida qaror asosida oshirildi. 2019 yil ta'lim tizimini taraqqiyotning o'ziga xos lokomotiviga aylantirish borasidagi sa'y-harakatlar jadal davom ettirildi. Jumladan, xalq ta'limi sohasiga deyarli 20 trillion so'm miqdorida mablag' yo'naltirildi. Holbuki 2016 yilgacha bu yo'nalishga ajratilayotgan mablag'lar miqdori 10 trillion so'mdan oshmagan. 2020 yil ta'lim tizimida atmosfera butkul o'zgardi. Maktablarda erkak o'qituvchilar soni 30%ga, oliy ma'lumotli pedagoglar soni 22%ga oshdi. Maktablarning infratuzilmasini yaxshilash borasida sarflanayotgan mablag'lar hajmi 3 barobarga ortdi. Yana bir e'tiborli raqam, o'qituvchilarning ish haqqi o'rtacha 2,5 barobarga ko'paydi. Ha, ta'lim tizimini kompleks rivojlantirishga qancha mablag', qanday resurs zarur bo'lsa, barchasi safarbar qilinmoqda. O'zingiz o'ylang, 4 yil avval bunday o'zgarishlarni tasavvur qilib bo'larmidi? Yo'q, albatta. Sohada bo'y ko'rsatayotgan bu e'tibor, bu yangilanishlar avvalo inson kapitalini rivojlantirish, intellektual salohiyatni maksimal ishga solish va pravardida ilm-fanni iqtisodiyotning asosiy drayveriga aylantirishi bilan ahamiyatli. Boshqa tomondan, bugungi modernizatsiya jarayonlari, islohot va o'zgarishlar natijadorligi maktab ta'limiga, yangi avlod kadrlarini yetishtirish masalasiga borib taqalmoqda. Ta'lim-tarbiya tizimidagi pedagog va ziyolilarning obro'-e'tiborini oshirish, ular uchun munosib mehnat va turmush sharoitini yaratib berish masalasi shaxsan davlat rahbari tomonidan qayta-qayta muhokama qilinayotganidan maqsad muddao ham shu. Jumladan, mamlakatimiz ta'lim-tarbiya tizimini yanada takomillashtirish, ilm-fan sohasi rivojini jadallashtirish borasida yangi yondashuvlar aks etgan prezident farmoni loyihasi ishlab chiqildi. So'nggi 10 kun davomida ushbu hujjat regulation.go.uz portalida onlayn tarzda qolaversa, barcha joylarda, mahalliy kengashlarda, maktab jamoalarida, ota-onalar hamda faollar ishtirokida qizg'in muhokama qilindi. Ta'lim-tarbiya masalasi har birimiz uchun ahamiyatli va dolzarb bo'lgani uchun xalqimiz ham muhokamalarda faol bo'ldi. Umumxalq muhokamasi yakunlari bo'yicha jamoatchilik tomonidan 2000 dan ortiq jo'yali va amaliy takliflar kelib tushdi. 30 oktyabr kuni prezidentimiz raisligida bo'lib o'tgan mamlakatimizda ta'lim-tarbiya tizimini takomillashtirish, ilm-fan sohasi rivojini jadallashtirish masalalari muhokama qilingan video selektor yig'ilishi oldidan jamoatchilik bayon qilgan takliflarning har biri alohida o'rganildi. Ta'lim-tarbiya sifatini oshirishga qaratilgan dolzarb fikr-mulohazalar tizimni yanada takomillashtirishdi. Albatta, inobatga olinishi belgilandi. Mamlakatimizda ta'lim-tarbiya tizimini tubdan takomillashtirish, ilm-fan ravnaqini jadallashtirishga qaratilgan mazkur farmonning loyihasi, men o'ylaymanki, bu olamshumul inqilobiy bir farmon bo'ldi deb o'ylayman. Bu nafaqat ta'lim-tarbiya tizimini, balki mamlakatimizda, jamiyatimizda milliy uyg'onishni bir boshlab beradigan, milliy yuksalishga juda katta bir eshik ochadigan va milliy bir qadriyatlarimizni yangi o'zanga, O'zbekistonni yangi taraqqiyotini yangi o'zanga burib yuboradigan bir inqilobiy bir farmon loyihasi bo'ldi deb o'ylayman. Ko'p rivojlangan davlatlarda xizmat safari bilan bo'lganlarimizda o'sha rivojlangan davlatlarning asosan taraqqiy etganining negizida o'sha malakali kadrlar turganini guvohi bo'lganmiz. O'sha katta-katta korxonalarga ko'rgazmalarga ishtirok etganimizda o'sha haqiqatan ham bir korxonani salohiyatini ko'rsata oladigan, ishlab chiqarishga o'zini bir jon jihati bilan kamarbasta bo'lib ishlaydigan o'sha
kadrlarga bog'liqligini ko'ramiz. Muhtaram prezidentimizning o'sha ta'lim tarbiya tizimini rivojlantirish bo'yicha farmoni olam shumul bir katta bir tarixiy ahamiyatga ega farmon deb hisoblasak bo'ladi, chunki har bir soha kabi o'sha biznes sohasi ham, o'sha qurilish bo'ladimi, servis bo'ladimi, savdo bo'ladimi, malakali va yetuk kadrlarga talabgor. Malakali kadrlar qayerdan? Negizi o'sha maktabdan boshlanadi. Maktabning masalasi bu faqat shu rahbarlarning ishi emas-ku. Men o'ylaymanki, butun jamiyatimizning bir dolzarb masala sifatida qarash kerak bo'lgan bir soha deb hisoblaymiz va o'ylaymizki, kelajakda har bir nafaqat biznes sohasi va balki shu butun jamiyatimiz shu maktabga endi yangi nazar bilan qarab va aminman shunga, hammamiz birgalikda butun jamiyatimiz o'sha maktabdan ta'lim tarbiyani rivojlantirib, bu orqali yangilanayotgan O'zbekistonimizni yanada cho'qqiga olib chiqishda o'z hissamizni qo'shamiz deb hisoblayman. Prezidentimizni mamlakatda ta'lim tarbiya tizimini yana takomillashtirishga oid farmoni loyihasi O'zbekistonni yangi taraqqiyot davrini poydevorini qurishdagi muhim bir hujjatlardan bo'ladi deb men ishonaman. Buni mana shu farmon loyihasini keng jamoatchilik orasidagi qizg'in muhokamasi, jumladan o'sha jamiyat barcha tabaqalari, mana deputatlar targ'ibotda faol ishtirok etyapti. Undan tashqari ota-onalar, pedagoglarni o'zlarini bir faol bir ishtirok etishlari farmon loyiha muhokamasida va takliflarni soni va mazmunida ham ko'rishimiz mumkin. Ahamiyatli tomoni, ushbu tarixiy farmon bilan ta'limdagi hozirgi muammolar hal qilinib, yaqin 5 yilda samarasini ko'rsatadigan hamda keyingi taraqqiyot darajasini belgilab beradigan maqsadlar qamrab olingan. Maktab ta'limini rivojlantirish masalasi, umuman ta'limga e'tibor, pedagogga e'tibor, o'qituvchiga e'tibor masalasi hali bugungi kunchalik O'zbekistonda kun tartibiga qo'yilmagan. Endi o'qituvchini ijtimoiy mavqei obro'i e'tibori shu qadar past ediki, o'qituvchi bo'lishga or qiladigan bo'lishdi odamlar. Vaholanki, o'qituvchi, ustoz bu haliga yosh avlodga ta'lim beradigan tom ma'nodagi hazrat inson bo'lish kerak. Shuni muhtaram prezidentimiz juda to'g'ri payqab o'qituvchini obro'i e'tiborini oshirdilar. Jamiyatimizda eng obro'li inson o'qituvchi bo'lish kerak degan gaplarni aytdilar. Shu ma'noda davlatimiz rahbari tomonidan ta'limni rivojlantirishga bo'lgan mana shu amaliy hatti-harakatlar buni debocha deb qarash kerak. Eng katta e'tibor maktablarga berildi. Yangi O'zbekistonning ostonasi bu maktablar. Albatta, Al-Xorazmiy ham o'zi Al-Xorazmiy bo'lib tug'ilmagan. Uni kimdir o'qitgan maktabda. O'sha demak o'sha paytdagi maktab, endi madrasa bo'lgan, boshqa bo'lgan. Demak, u ta'lim bir kunda bo'lmagan. O'sha balki o'shandan bir 50-100 yil oldin bu boshlangan jarayon mana shunday Al-Xorazmiylar kelib chiqishiga asos bo'lgan. Shunga biz qattiq ishlashimiz kerak. Vazifamiz bizga ham, olimlarga, xususan matematikaga juda katta ishonch bildirdi. Bu bizga juda katta mas'uliyat yuklaydi. Eng asosiysi, joylardagi rahbarlarning, shuningdek mahalliy kengashlarning ushbu muhim masalaga yondashuvi va e'tiborini tubdan o'zgartirish, ularning mas'uliyati, javobgarligi va hisobdorligi mexanizmlari kiritildi. Gapning indallosi ta'limdagi mavjud muammolarni izchil hal bo'lishi va bir vaqtning o'zida sohada tub burilish yasashiga xizmat qiluvchi tarixiy hujjatga aylanadi. 5 yil oldin oddiy o'qituvchi, maktab direktori prezidenti farmonini prezidenti o'zi bilan gaplashib muhokama qiladi desa, hech kim ishonmasdi. Biroq xayoliga kelmagan narsada bu. Ta'limga, ustozlarga bo'lgan e'tibor eng yuksak darajaga chiqqan deb sezdim. Juda katta ulkan tarixiy ta'limda ulkan burilishda turibmiz ekanda. Mashkullar Xudo xolasa 20-30 yildan keyin, 50 yildan keyin O'zbekistonda ta'limda kuchli, juda katta islohot bo'lib, O'zbekiston mana rivojlangan davlatlar qatoriga qo'shilgan deb eslanadigan kun bo'ldi. 30 oktyabr kuni prezidentimiz ta'lim sohasidagi muammolar, ularni hal etish hamda ta'lim sifatini oshirishga oid vazifalar muhokama qilingan video selektorda ishtirok etdi va mas'ullar oldiga aniq maqsadlarni belgilab berdi. Ta'lim tarbiya nuqtai nazaridan 1 oktyabr o'qituvchi muallimlar kuniga bag'ishlangan katta tantanali majlisimizda hamma narsani rejali qilib aytilgan edi. Endi hamma aytilgan masalalarni qanday qilib bajaramiz, nimalarga biz e'tibor beramiz, qanday muammolarni yechish yo'llarini topamiz degan savolga hammamiz javobni topib hal qilishimiz kerak. Eng katta masala Xalq ta'lim vazirligidagi
vaziyat. Juda katta yaxshi tizimimiz bordi bir paytlari. Ta'lim, tarbiya, ilm, lekin ming afsus O'zbekistondagi 50 yillik tizim sekin-sekin yo'q bo'lib ketdi desak to'g'ri bo'ladi. Agar biz maktabgacha ta'lim, maktab ta'limini joy-joyiga qo'ymas ekan biz aytgan rejalarga erishmaymiz. Bu hamma harakatlarimizni birinchi qadamlari. Xalq ta'lim vazirligida tubdan o'zgarish bo'ladi, ham moddiy, ham ma'naviy. Eng katta masalamiz ma'lumni obro'yini, ilmiy xodimni obro'yini, ziyolilarni obro'yini, ilmiy tadqiqot institutlarini masalalarini birinchi darajaga chiqarmas ekan biz qo'ygan vazifalarga erishmaymiz. O'zbekistonda adolat nuqtai nazardan, iqtisodiyot nuqtai nazardan, ma'naviyat nuqtai nazardan Marifat nuqtai nazardan ishongan kuchim muallimlar, ziyolilar kelajakda bugunga qo'ygan rejalarni qanday qilib bajaramiz degan savolga hammamiz agar javob topolsak, bugungi yig'ilishimizni eng katta muddaosi va eng katta pirovard maqsadiga erishamiz. Hamma islohotlarimiz tagida maktab, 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 yana bir marta maktab. Bu o'ta muhim vazifani umummilliy harakatga aylantirish uchun hamma chora-tadbirlarimiz shunga qaratilgan. Tarixdan ma'lumki, xalqimiz ulug' ajdodlarimiz hamisha ustozlarni e'zozlab ularni hurmat izzatini joyiga qo'yib kelganlar. Hazrat Alisher Navoiy inson bolasiga loqal bitta harf o'rgatgan ustozning haqini 100 ming xazina bilan ham ato etib bo'lmaydi deganlar. Biz ustozni otaday ulug' deb bilgan, doimo boshiga ko'targan, ardoqlagan mana shunday ma'rifatparvar xalqning vakillarimiz. Shaxsan men o'qituvchi, muallim deganda o'zim uchun eng aziz va hurmatli bo'lgan ziyoli va zamonaviy samimiy va mehribon insonlarni tasavvur qilaman. Chunki hammamizga ham shu muallim saboq va ta'lim bergan mehribon ota-onalarimiz qatorida bizni hammamizni tarbiyalagan. Farzandlarimiz va nevaralarimizning ham bilimli, tarbiyali, madaniyatli va ma'rifatli inson xalqiga va vataniga sadoqatli farzand bo'lishlarida ham shu muallimlarning xizmatlari beqiyos desak, bu ham adolatdan bo'lar edi. Biz 3-chi renessans poydevorini yaratishimiz kerak. Belimizni mahkam bog'lab shuni qilamiz. Albatta, bu ko'p yillarga qaratilgan bizni strategiyamiz. Ana shu strategiyaga bugun biz fundament qo'layapmiz. Agar shu masallarni yaxshilab mukammal yaratsak, 10-15 yildan keyin bular o'zini bildiradi hamma sohada. Men bunga ishonaman. Obod va farovon demokratik mamlakatni barpo etishda bizning eng yaqin ko'makchilarimiz bu ustoz va murabbiylar, muallim va domlalar, ilmiy va ijodkor ziyolilardir. Yangi O'zbekiston maktab ostonasidan boshlanadi degan shior endi bizning hayotiy e'tiqodimizga aylanish kerak. Mashhur donishmand Yusuf Xos Hojib aytganlaridek, o'quv qayda bo'lsa ulug'lik bo'lar, bilim qayda bo'lsa buyuklik bo'lar. Buni hech kim inkor qila olmaydi. Shu borada muhim bir masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Agar kimda kim maktab bu faqat xalq ta'lim vazirining ishi deb o'ylasa, adashadi. Bu mutlaqo noto'g'ri fikr. Umummilliy harakat bo'lish kerak. Nimaga viloyat, shahar, rayon, ayniqsa shahar hokimlari nimaga 50% ishini shu ta'lim, tarbiya bilan shug'ullanmaydi? Nimaga xalq ta'lim bilan shug'ullanmaydi? Hokimlar fermerning nomini biladi, o'qituvchining nomini, maktab direktor nomini bilmaydi. Maktab bu avvalo davlatning, butun jamiyatimizning ishidir. Ishi bo'lganda ham eng asosiy, eng muhim ishidir. Kimdir o'qituvchi zotiga qandaydir past nazar bilan hurmatsizlik ko'rsatib qaraganday bo'lsa, unday kishilarni davlat ham, jamiyat ham hurmat qilmaydi. Bu yil zamin yaratyapmiz. Kelgusi yildan boshlab maktab, oliygoh boshqa tarzda ishlaydi. Mana shundan keyin iliman bo'ladi, ulug'beklar ham paydo bo'ladi, beruniylar ham paydo bo'ladi, ibn sinolar ham paydo bo'ladi. Magatsangiz koronavirus pandemiyasi bizni ko'zimizni bilasizlar moshdak ochdi deydi jaydaricha tilda aytganda. Hamma kamchiliklarimizni hammamiz ko'rib turibmiz. Deputatlardan, senatorlardan mani iltimosim, o'zlaringni saylagan okruglaringda maktablarni nazorat qilib bersalaring, tarixda nomlaring qoladi. Kelgusi sozuvga ham deputat bo'lishlaringa zamin yaratasizlar. Maktabni to'g'rilab olaylik hammamiz bir nazorat qilib. Xalq ovozi bilan, sizlarning obro'ylaring bilan, sizlarning talabchanliklaring bilan boshqa yo'limiz yo'q. Maktab bor joyda nur bo'ladi, madaniyat nuri,
marifat nuri bo'ladi. Atrofi nurli bo'lish kerak. Maktab bor joyda adashganlar bo'lish kerak emas. Jinoyat bo'lish kerak emas. Mana qanday hozir vazifa qo'yyapmiz. Bundan buyon maktabga, muallimga, ma'naviyat va madaniyatga yaxshi e'tibor bergan hokim va sektor rahbarlari davlatning katta-katta orden va medallariga sazovor bo'ladilar. O'zbekistonda muhit o'zgaradi. Maktabni domlasi bilish kerak, davlatni e'tibori o'zgardi degandi. Ana shunda o'z ustida ishlaydi. Millatimiz, vatanimiz uchun shuni amalga oshirsak natija bo'ladi. Umuman olganda bugun masallarni hayotga tatbiq etish o'ta murakkab vazifa bo'lib, maktab direktoridan boshlab bosh vazirgacha barcha bug'unlardagi rahbarlardan yuksak mas'uliyat va yuqori darajadagi javobgarlik talab etiladi. Bu ishlab chiqarish ko'rsatkich emas. Bahordan uni ekib, kuzda hosilni olish emas. Bu juda murakkab, juda og'ir, juda qiyin, igna bilan quduq kazlagandek ish qilsak natija bo'ladi. Raqobat bardosh millat, rivojlangan davlat bo'la olmaymiz maktabni o'zgartirmasak. Bu hayot muammomatimizni hal qilayotgan masalalar. Biz barchamiz bir mush bo'lib xalqimizning ushbu ulug'vor ishlarga safarbar qila olsak, albatta maqsadimizga erishamiz. Sherzodaka, hayotiy prinsip belgilanyapti. Yangi O'zbekiston maktab osonasidan boshlanadi. Biz boshqa jihatlarga ham urg'u berishimiz mumkin edi, lekin maktab tanlanyapti. Bu juda bir katta, zalvorli bir masala. Yig'ilish davomida mana shu masalani haqiqatda bir oyoqqa qo'yish uchun qanaqa aniq topshiriqlar belgilandi va bu topshiriqlar bo'yicha sizlar qanday ishlarni amalga oshirish reja turibdi oldilaringizda? Yangi O'zbekiston maktab osonasidan boshlanadi degan gapda juda katta mazmun bor. Chunki istalgan sohada O'zbekistonda agar islohot qilmoqchi bo'ladigan bo'lsak, kadr kerak. Masalan, binoni qurish yoki nima deydi, yangi texnologiya olib kelish mumkin. Unga agar pul bo'ladigan bo'lsa yoki kredit olib bo'lsa ham qilsa bo'ladi. Lekin eng zo'r texnikani olib kelsangiz ham, undan foydalanadigan odam bo'lmaydigan bo'lsa, hech qaysi sohada o'sish ham bo'lmaydi, mamlakatimiz ertaga raqobatbardosh ham bo'lmaydi. Shuning uchun prezidentimiz aynan shu masala uchun maktabni o'zgartirish, maktabga yordam berish bu umummilliy harakatga aylanishi bo'yicha vazifalar belgilab berdilar. Hamma darajadagi rahbarlar vazirliklar bo'ladimi, hokimiyatlar bo'ladimi, hatto deputatlar ham shu jarayonga jalb etilib, yordam berish masalasini oldimizga qo'ydilar. Endi shuncha yil maktab, afsuski, hamma soha uchun yordamchi sifatida bir xizmat ko'rsatib kelgan, o'sha paxta berish deymizmi, ko'cha supurish va hokazo va hokazo. Lekin hech kim maktabda ta'lim sifati qanaqa bo'lgan, o'qituvchi o'zini qanchalik zamonaviy bilimlarga ega, boshqa savollarni hech kim bermagan. Hatto o'qituvchilar orasida bir hazillashadigan gap ham bo'lganki, shu bolalardan bizni ozod qilib qo'ysangiz, hamma topshiriqni bajarishga imkoniyatimiz bo'ladi degan holatlar ham bo'lgan, afsuski. Ana endi mana oxirgi 2 yilda shu majburiy mehnatdan, ortiqcha qog'ozbozlikdan, yugur-yugurdan ozod qilish bo'yicha bir katta ish boshlangandan keyin, endi oldimizga qo'yilgan eng katta masala bu ta'lim sifati. Maktabda undan buyog'iga asosiy masala ta'lim sifati va o'zi umuman maktab jamoasini ham faoliyatiga baho maktab bitiruvchilarining hayotda muvaffaqiyatga erishishi bilan. Ya'ni biz bolalarimizni imtihonga tayyorlaymizmi yoki hayotga tayyorlaymizmi degan savolda biz bolalarimizni aynan hayotga tayyorlashimiz kerakligi alohida ta'kidlandi. Har bir tumanning o'zini reytingi ishlab chiqarilib va shu reyting asosida kerak bo'lsa shu tuman rahbarlariga baho beriladi degan vazifani qo'ydilar prezidentimiz kecha. Bu ham endi tumandagi hokimlar ham, sektor rahbarlari ham maktabni xuddi bir tashqaridagi boshqa odamlar emasdek o'zini komandasi deb qabul qilishiga sharoit bo'ladi. Farmon bilan yana ta'lim tizimidagi qaysi jihatlar o'zgarishlar ko'zda tutilyapti? Birinchi navbatda shu o'qituvchilarni obro'sini oshirish masalasi turibdi. Ya'ni pandemiya bo'lsa ham, iqtisodiy qiyinchilik bo'ladigan bo'lsa ham, hozir vazifa qo'yildiki, o'sha 2024 yilgacha eng yaxshi o'qituvchilarni oyligini bosqichma-bosqich oshirib borib, kamida shu 1000 dollar ekvi oylikka olib chiqish masalasi turibdi. Bundan tashqari, jamiyatda o'qituvchiga bo'lgan hurmatni oshirish masalasi, hamma vazirlik idoralari, hokimlar bunga o'zini e'tibor qaratish yo'li ko'zda tutilgan. Keyin o'sha maktabni faoliyatini baholashda natijaga qarab baholash, eng yaxshi maktab direktorlarini rag'batlantirish, eng yomon ko'rsatkich bo'lganlarini bo'lsa nisbatan organ faoliyatini o'rganib, ularga chora ko'rish. Bundan buyog'i mana masalan maktab direktorini faoliyati bo'yicha biror bir shikoyat bo'ladigan bo'lsa boshqa ham. Bu endi albatta o'sha tumandan Toshkentgacha kelish shart emas. O'sha tuman kengashida bemalol har bir maktabni Toshkentdan ko'ra yaxshiroq bilishadi. Shu shikoyatni ham bemalol ko'rib chiqishga hozir mana imkoniyat bo'ladi.
ta'lim sifati, uning mazmuni, umuman muhitning o'zgarishiga ta'sir ko'rsatuvchi omillar bir qancha. Biroq eng asosiy omil bu so'zsiz o'qitish metodikasidir. Shu boisdan davlatimiz rahbari avvalo maktablarda o'quv yuklamasi va darslar sonini qayta ko'rib chiqish, o'quvchilarni faqat yodlashga emas, balki fikrlashga chorlaydigan metodika yaratish zarurligini ta'kidladi. Bu borada Finlandiya tajribasi yaxshi misol bo'la oladi. Xo'sh, bu mamlakat o'qitish metodikasi qaysi jihatlari bilan samarali? Yig'ilish davomida davlat rahbari dunyodagi eng yetakchi ta'lim tizimiga ega bo'lgan davlatlardan biri Finlandiya misolini keltirdilar va mana shu tajribani O'zbekistonga joriy etish masalasini ham kun tartibiga qo'ydilar. Siz mana shu mamlakat ta'lim tizimini yaqindan bilgan, ya'ni shu ta'lim tizimida ishlagan pedagog sifatida aytingchi, bu tizim nimasi bilan ahamiyatli, ko'proq nimaga urg'u beradi va O'zbekistonga joriy qilish bizni o'quvchilarimizni rivojlanishiga qanday ta'sir ko'rsatadi? Finlandiyada ta'limga, ayniqsa o'rta ta'lim deydik, bolalarni o'qitishga nafaqat ta'lim sifatida qaralmaydi, balki ta'lim va tarbiyani uyg'unlashtiradi. Bu yerda ikkita narsaga e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Bolalar maktabga borishdan oldin bir yil albatta tayyorgarlik kurslaridan o'tadi. Bu tayyorgarlik kurslari o'z navbatida bolalarda maktab nima ekanligi, maktabdan qanday natijalar kutilishi to'g'risida fikr shakllantiradi. Ikkinchi qism. Gap shundaki, Finlandiyada mexanik yodlash yoki bahoga intilish degan 1-6 sinflarda mana shu narsalardan uzoqlashishgan. Shuncha yo'q. Sababi maktab o'quvchilari bir-biri bilan fikrlashib, kooperatsiya yo'lida yangi bilimlarni shakllantirish degan yo'l bilan ketish. Va yana bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchi edim. 1-sinfdan 6-sinfgacha aksariyat hollarda maktab o'quvchilari bilan birta o'qituvchi ishlaydi. Bu o'z navbatda o'sha o'qituvchini o'z qo'l ostidagi shogirdlari, o'quvchilari haqidagi ham akademik jihatdan, ham ruhiy jihatdan, psixologik jihatdan fikrini, to'laqonli fikrini shakllashga sabab bo'ladi. Undan keyin 7 va 9 sinflarda esa bularga, maktab o'quvchilariga magistr unvoni bo'lgan o'qituvchilar o'z yo'nalishi bo'yicha kimyo, fizika, biologiya, matematika bo'yicha dars berishadi. Lekin mana bu ilk sinflardagi o'qituvchi diagnostika qilib beradi. Har bir o'quvchining akademik va ruhiy holatdan kelib chiqqan holda uni qaysi sohaga yo'naltirish to'g'risida maslahat beradi. Bu aynan bizning hozirgi kunda xalq ta'limidagi rejalashtirayotgan islohotlarimiz bilan hamohang. Chunki bilasiz, biz mana bolalarni 7 sinfdan boshlab asta-asta kasbga yo'naltirishni rejalashtirganmiz. Finlandiya tajribasini O'zbekistonda qo'llash nechog'lik bizga foyda beradi degan savolga shuni aytish kerakki, bu tajriba albatta O'zbekistonda foyda berishiga ishonaman. Davlat rahbarining nutqlarida nimani o'rgatamiz degan savolga juda aniq ravshan ko'rsatildi. Biz milliy o'quv dasturlarimizni qayta ko'rib chiqishimiz kerak. Yangi talablarga hayotda kerak bo'ladigan bilim, malaka va ko'nikmalarni o'rgatish kerak degan savolga javob berishimiz kerak. Qanday o'rgatilishi kerak degan. Bu borada ham kecha prezidentimiz aytib o'tdilar, metodika. Metodikani biz qaytadan ko'rib chiqishimiz kerak. Metodika bu mexanik yodlashga bolani o'rgatib qo'yadigan bo'lmaslik kerak. Metodika bolani ijodiy, kreativ fikrlashga yo'naltirish kerak. Uchinchi va eng muhim bo'g'in bir narsani tushunish kerakki, ta'limning sifati hech qachon o'qituvchining sifatidan baland bo'la olmaydi. Mana shuning uchun biz o'qituvchilarimizning malakasini oshirish ustida o'ylashimiz kerak. Bu borada mana kecha prezidentimiz juda yaxshi fikrlarni aytdilar. Malaka oshirish tizimini tubdan ko'rib chiqishimiz kerak. Ya'ni o'qituvchi qaysidir bir 5 yilda, 3 yilda malaka oshirish emas. Bu o'z ustida doimiy ishlashi kerak. Undan tashqari malaka oshirish tizimini tubdan isloh qilish, bunga ilmiy yondashish uchun Avloniy institutini aynan ilmiy markaz qilish, ilmiy o'choq qilish vazifasi ham qo'yildi. Men o'ylaymanki, biz ana shu 3 ta komponentga e'tibor beradigan bo'lsak va Finlandiyaning tajribasini ko'r-ko'rona emas, Finlandiya tajribasidan eng yaxshi jihatlarni O'zbekiston sharoitiga moslaydigan bo'lsak, albatta bizni muvaffaqiyat kutadi. Albatta aynan shu 3-renessansning tamal toshi shu orqali qo'yiladi deb ishonaman.
Yana bir muhim masala bu 7-sinfdan sınıftan o'g'il qizlarning kasbga qiziqishlarini aniqlash va bosqichma-bosqich kasbga yo'naltirish amaliyotining joriy qilinishidir. Ayniqsa oliy o'quv yurtiga kira olmagan bitiruvchilarning kasb hunarga ega bo'lishi juda ham muhim. Davlatimiz rahbari tomonidan metodika o'zgarmasa ta'lim tizimi, ta'lim sifati o'zgarmaydi degan fikr bildirildi. Bu juda o'rinli fikr. Rivojlanish sur'atidan ko'ryapmiz. Ya'ni endi bizga deylik ko'proq tashabbuskor yoshlar kerak, ixtirochi yoshlar kerak yoki o'sha kerakli vaziyatda mas'uliyatni qo'rqmasdan zimmasiga oladigan yoshlar kerak. Va aynan mana shu ehtiyojlarni hisobga olgan holda endigi darslar endi ta'limdagi metodologiya o'zgartirib ko'proq e'tibor o'quvchining sinfxonadagi mustaqil faoliyatiga qaratilmoqda. Misol bugungi kungacha ta'lim tizimida o'quvchilar ko'proq oliy ta'limga, keyin deylik o'sha universitetlarga tayyorlangan yoki o'zini ham maqsadi shu bo'lgan. Lekin aslida biz hayotga tayyorlashimiz kerak. Hamma universitetga borish shart emas, oliy ta'limga borish shart emas. Balkim bugun hunar orqali ham yaxshi yashash mumkin. Ya'ni maktab davridan 7-sinfdan boshlab bolani mehnatga, kasbga yo'naltirish ham, masalan, oshpazlikni yoki mebel yasashni yoki oddiy dasturchilikni bugun o'rgatish imkoniyatimiz bor. O'ylaymanki, mana shu jihat ham bugun butun bir rivojlanayotgan mamlakatlar oldida turgan, davlatimiz oldida turgan muhim masala, yoshlarni ish bilan ta'minlaydigan muhim tashabbus bo'ladi. Bizning bir haftalik yuklamamiz 20 soat, lekin 10-11 sinf o'quvchilari 36-37 soat o'qish kerak va 36-37 o'qituvchining topshirig'ini bajarish kerak. Endi yana bitta narsani tan olishimiz kerak. Kimdir masalan, texnika yo'nalishi bo'yicha qiziqishi yaxshi bo'lsa, yoki qobiliyati bo'lsa, u balki ijtimoiy gumanitarni uncha qabul qilmas. Tabiatan shunday. Yoki bo'lsa kimdir tabiiy fanlarni yaxshi ko'radigan bo'lsa, ijtimoiy gumanitar fanlarga qiziqmas, misol uchun-da. Kechagi video selektordan yoki bo'lmasa o'sha farmon loyihasini o'qib chiqib o'rgangandan keyin aytmoqchi bo'lgan narsam, variativ o'quv rejasi. Masalan, 9-10, 11 sinfda ma'lum bir yo'nalish bo'yicha o'qitish o'quvchini. Mana shu narsa bultir tashkil etilgandi, qarang, o'zi yanvar oyida tashkil etildi. Mart oyining yarmidan kelib biz karantin holatiga o'tib ketdik. O'quvchilar onlayn o'qiydigan bo'ldi. Lekin shunday bo'lsa-da, qarang, texnika yo'nalishi bo'yicha tashkil etgan guruhimizdan 22 o'quvchidan 18-tasi oliy o'quv yurtiga kirdi. Endi mening nazarimda bekordan-bekorga loyiha muhokamaga qo'yilgani yo'q. U mana shuni tajriba sifatida boshdan o'tkazgan, tajriba sifatida shuning natijasini ko'rgan bizga o'xshagan o'qituvchilarni, maktab rahbarlarini hammasini o'sha boya takliflari bilan shakllantirilyapti. Butun dunyo taraqqiyoti, mamlakat taraqqiyoti, mamlakatning rivoji, xalqning to'qligi, sanayversangiz yuzlab sohani rivoji ta'limdan boshlanadi. Bekordan-bekorga prezidentimiz aytganlari yo'q-ku. Taraqqiyot, kelajak, rivojlanish maktab ostonasidan boshlanadi deb. Albatta, bugungi qilinayotgan sa'y-harakatlar, bugungi ta'limga berilayotgan e'tibor o'z natijasini bermasdan qolmaydi. Bunga mening imonim komil o'qituvchi sifatida. Har bir maktab reytingini hamda shu asosda ta'lim sifati bo'yicha tuman, shahar va viloyatlar reytingini ishlab chiqish masalasi ham hujjatda o'z aksini topgan. Yangi tizim maktab direktorlari va o'rinbosarlari, o'qituvchilar, hokimlar va ularning ta'lim bo'yicha maslahatchilari faoliyatini baholashda muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Masalan, reytingda birinchi beshlikka kirgan maktab direktorlariga mahalliy byudjetdan ustama to'lanadi. Ya'ni maktab direktorlari va ularning o'rinbosarlariga mehnatga haq to'lash eng kam miqdorining 3 baravaridan 12 baravarigacha rag'batlantiruvchi to'lovlar beriladi. Video selektorda prezidentimiz juda ham o'qituvchilar haqida chiroyli gaplarni gapirdilar. Masalan, qaysi o'quvchi xalqaro olimpiadalarga o'rin olsa agar, nafaqat shu o'quvchi, balki mana shu maktab rahbariyati ham va o'qituvchi ham 2 haftalik sanatoriyalarga jalb etishi mumkin. Bepul o'qasi bo'yishma tomonidan jalb qilinadi va xohlagan sanatoriyaga borish mumkinligini aytdilar. Ana shuning uchun bizlar o'qituvchilar minnatdormiz. Mana shu bizni mavqeyimizni yana ko'taryaptilar. Bizlarga metodika, o'quv qurollar, keyin texnika vositalar bu albatta o'quvchilarni bilim ham oshadi deb o'ylayman. Maktablarda zamonaviy boshqaruvni joriy qilish ta'lim sifati va samaradorligiga sezilarli ta'sir ko'rsatadi. Endi maktab direktorlarini lavozimga tayinlash bevosita mahalliy kengashlar bilan kelishilgan holda tanlov asosida amalga oshiriladi. Bu maktab ta'limida sifat va samaradorlikni oshirishga qaratilgan yana bir islohot. Har bir nomzod maktabning ko'rsatkichlarini kelgusi 3 yilda yuqori darajaga olib chiqish bo'yicha o'z dasturi bilan tanlovda ishtirok etadi. Raqobat adolatli bo'ladi. Bugun dunyoni manaman degan davlatlari iqtisodiy buhronlar, pandemik vaziyatdan iqtisodiyotini qanday qutqarishni o'ylayotgan bir paytda
hurmatli prezidentimiz davlatni milliardlar byudjetli mablag'larni aynan xalq ta'limini rivojlantirishga, yuqori bosqichga sarflashga surib qo'ydilar. Men birgina misol qilib aytadigan bo'lsak, Bag'dod tuman xalq ta'limi tizimida 1492 sinf bor. Ular oktyabr oyida mana shu sinflarda sinf rahbarligi uchun 332 million olgan bo'lsa, mana 1-noyabrdan boshlab biz ularga 500 million so'm to'laymiz. Davlat shu 500 million so'm to'laydi. Buni agar bir yilligini hisobga oladigan bo'lsak, bu 6 milliard so'mga yetyapti. Bular ham kichkina pul emas, sinf rahbarga berilayotgan ozgina e'tiborni ichidagi summani aytayapman men. Bugun biz shunga munosibmizmi? Bugun davlatimizda davlatimiz rahbarini bizga e'tibor berayotgan e'tiborlariga shuncha mablag'ni bizga ta'limni kelajagini menga bolani yaxshilab tarbiyalab bering. Ertaga shu yo kasb hunarli bo'lsin, yo oliy ma'lumotli bo'lsin-da hayotda o'z o'rnini topsin, O'zbekistoniga sadoqatli bo'lsin. Shuni haloli pok tarbiyalab beringlar degan so'zni o'zi bizga katta mas'uliyat beryapti. Haqiqatdan ham rahmat. Xalq ta'limi bo'limi yillar davomida bir o'g'ay tashkilotga aylanib qolganida, haqiqatdan bir e'tibordan chetda qolganida, bugun ularni tuman, shahar, viloyat darajasida hokimlarning maslahatchi darajasiga ko'tarilishi, ularga hokimliklardan joy berilishini o'zi ta'limga umuman O'zbekistonda yangi bir qadam, yangi e'tiborni boshlanganligidan dalolat beradi. Bu albatta o'ziga yarasha mas'uliyat ham yuklaydi. Sabab mana shu e'tiborga, shu bir ishonchga, buni ishonch deb qabul qilish kerak. Bu ishonchga yetarlicha sadoqat bilan javob berish kerak. Men o'zim rahbarlik qilayotgan qishloqda eng chekkasiga agar shu islohotni olib kira olsam, agar o'sha yerga fidoi o'qituvchini biz jalb qila olsak, o'sha fidoi ustozga yetarli sharoit yaratib bera olsak, haqiqiy iqtidorlarni biz eng chekka hududlardan topamiz, eng chekka qishloqlardan topamiz. Buning uchun hammamiz hamkorlikda xizmat qilishimiz kerak deb o'ylayman. Muhtaram prezidentimizni ta'lim sohasi isloh qilish to'g'risidagi selektorlarni tomosha qildik. Bunda maktab sohasiga qaratilayotgan juda ham katta e'tibor biz ota-onalarni juda ham xursand qildi. Ayniqsa oxirgi 6 yildagi baholari oliy ta'limga kirish imtihonlariga hisobga olinishi biz ota-onalarni juda ham xursand qildi. Shu bilan birgalikda o'quvchilarimizni yoshlikdan boshlab o'sha maqsadlari yo'lida bilim olib, ilm olishlari bu kelajakda ular uchun juda ham katta poydevor bo'ladi. O'qituvchilar toifasini belgilash tartibini tubdan qayta ko'rib chiqilishi ham muhim masalalardan biridir. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni damda xalq ta'limi tizimida mehnat qilayotgan 490 mingdan ziyod pedagoglarning 4% oliy, 15% birinchi toifaga ega. Biroq 4 bosqichdan iborat amaldagi attestatsiya tizimida qog'ozbozlik hanuzgacha saqlanib qolgan. Agar toifa berish tartibi soddalashtirilib, pedagoglar bilimini yil davomida baholash imkonini beruvchi 2 bosqichli tizimga o'tilsa, ayni muddao bo'ladi. Mana bizning oldimizga qo'yilgan masala bu elektronlashtirish, ya'ni pedagog masofadan turib bizlarga platformaga o'sha hujjatlarni taqdim qiladi va shu asosda biz soddalashtirilgan 2 bosqichli tizimni tatbiq qilamiz. 2 bosqichli tizimi bu birinchidan o'qituvchini faoliyatini baholaydigan portfolio deymiz. Ikkinchi masala bu bevosita o'zini o'tayotgan fani bo'yicha, mutaxassislik fani bo'yicha bilim darajasi va ko'nikmasi. Mana shunga baholab berib, biz o'qituvchilarga toifalarni belgilab beramiz. Muhim jihatlardan biri bu albatta pedagogika yo'nalishi kadrlarni tayyorlayotgan bilim yurtlar. Bu pedagogika, 7 ta pedagogika institut va universitetlari hamda 10 ta bizning respublikamizda faoliyat yuritayotgan universitetlar. Mana shu barcha dargohlar albatta mana shu katta bir jarayonga o'zini xizmatini, o'zini hissasini qo'shish kerak. Endi bu jarayonda nimaga e'tibor beradi? Birinchi o'rinda bular maktablarga borib, maktabdagi vaziyatni o'rganadi. Maktabdagi o'sha pedagoglarning faoliyatini o'rganadi. Albatta, metodika ustida ishlarni amalga oshiradi. Ta'limni strategiyani belgilash uchun albatta ilmiy tadqiqot ishlarini olib borishimiz kerak. Xalqaro tajribalarni o'rganishimiz kerak. Ta'limdagi muammolarni bartaraf qilish bo'yicha tegishli yo'l xaritalarini, rejalarni tuzishimiz kerak va shu asosda ishni amalga oshirishimiz kerak. Men o'ylaymanki, mana shu yo'nalishda ishlar tizimli ravishda olib borilsa, agar mana shu uzluksiz ta'lim tizimida biz to'liq o'sha kamchiliklarni bartaraf qilsak, albatta natija yuksak bo'ladi. E'lon qilingan farmon loyihasi bu haqiqatda bugungi davrni tarixiy voqealar. Tarixiyligi shundaki, aynan mana shu islohotlarni
amalga oshirish uchun prezidentimiz juda ko'p yo'nalishlarni belgilab berdilarki, muammolarni yechimi sifatida ta'lim-tarbiya tanlab olinyapti. Bu albatta eng to'g'ri va kelajakda mevasini beradigan hamda taraqqiyotimizni kafolatlaydigan bir g'oya hisoblanadi. Davlat darajasidagi sharoitdan, davlat darajasidagi rag'batlantirishdan maqsad bitta. Maqsad O'zbekiston yoshlarini xalqaro maydonlardagi yutuqlarini ko'paytirish, ularni ertangi kunda O'zbekiston taraqqiyoti uchun hissa qo'shadigan kadr qilish va albatta ularda vatanparvarlik hissini uyg'otish. Bu og'ir jarayon, lekin biz bunga mas'ulmiz, majburimiz va buni qilishimiz shart. Orqaga yo'l yo'q. Bizning taqdirimizni, bizning hayotimizni, bizning kelajagimizni mana shu maktab belgilab beradi. Bu haqiqatan tarixiy yig'ilish deb baholash kerak. Chunki bu endi mana shu ertangi ta'lim tizimimizga katta ta'sir ko'rsatadigan va yangi bir bosqichga o'tadigan jarayonning boshlanishi oldida turibmiz. Bitta gap bor. Insonning tafakkurini o'zgartirmasdan jamiyatni o'zgartirib bo'lmaydi. Bu haqiqatan qanaqa qilib o'zgaradi? Tafakkur o'zgarmasa jamiyat o'zgaradimi? Aslo mumkin emas bu. Demak, biz eng muhimi tafakkurimizni, fikrimizni o'zgartirish yo'lini qilishimiz kerak. Bu nima? Bu albatta qalb mehnati. Bu ong mehnati, bu aql mehnati, bu boyagidek tinimsiz bilimlar, mana shu maktabdan boshlab, bog'chadan boshlab, universitet, butun hayot masalan. Umr bo'yi bo'ladigan o'sha katta maliga izlanishlar, mehnatlar, ilm yo'lidagi harakatlar. Hammasida bitta narsa yotibdi. Bu bizning taqdirimiz yotibdi. Bizning kelajagimiz yotibdi. Bizning vatanimizning ertangi kuni istiqboli yotibdi. Tabir joiz bo'lsa, mamlakatimiz tarixida ilk bora mana shunday katta qadam tashlanmoqda va bu albatta sizu bizning ertangi kunimiz mustahkam poydevori bo'ladi. To'g'ri, bu osonlikcha amalga oshmaydi, bir yoki ikki yilda shakllanib ham qolmaydi. Biroq 10-15 yildan so'ng ta'lim sifati, samaradorligi hayotimizning barcha sohalarida o'z aksini topadi. Ana shunda mamlakat iqtisodiyoti rivojlanadi, yalpi ichki mahsulot ham bir necha barobarga ortadi. Bu esa hayotimiz yana ham yaxshilanadi degani. 479 ta korxona va 15 ta ko'chmas mulk savdoga qo'yiladi. 62 ta korxona xususiylashtirishga tayyorlanadi. 32 ta korxona va tarmoq transformatsiya qilinadi. 507 ta bozorlar faoliyati takomillashtiriladi. Bu raqamlar, aziz yurtdoshlar, milliy iqtisodiyotimizda navbatdagi yirik va keng ko'lamli o'zgarishlar boshlanayotganidan darak bermoqda. Va ayni islohotlar mamlakatimizda bozor iqtisodiyoti tamoyillari yanada chuqur ildiz otishini ham anglatib turibdi. Bu haqida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida 28-oktyabr kuni davlat ishtirokidagi korxonalarni isloq qilish hamda davlat aktivlarini xususiylashtirish masalalariga bag'ishlab o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida ma'lum qilindi. 27-oktyabr kuni esa mana shunday ulkan islohotlarning huquqiy asosi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining davlat ishtirokidagi korxonalarni isloq qilishni jadallashtirish hamda davlat aktivlarini xususiylashtirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni imzolangan edi. Dasturimizdan o'rin olgan navbatdagi sharhda mana shu yo'nalishdagi ustuvor vazifalar hamda ularni amalga oshirish mexanizmlari xususida so'z yuritiladi. Jahon amaliyot ko'rsatib turibdiki, korxonalarni xususiylashtirish va modernizatsiya qilish, texnik va texnologik qayta jihozlash, import o'rnini bosuvchi va eksportga yo'naltirilgan mahsulotlar ishlab chiqarish, yangi ish o'rinlarini yaratish hamda xususiy sektor sarmoyalarini jalb qilishning samarali mexanizmi hisoblanadi. Bu xususiy sektorning mamlakat iqtisodiyotidagi ahamiyati va ulushining o'sishini va tarkibiy o'zgarishlarning tezlashishini ta'minlaydi. O'tayotgan haftada davlat rahbari ushbu soha rivojiga qaratilgan tegishli farmonni imzoladi. Shu bilan birga video elektr tarzida yig'ilish o'tkazib, mutasaddilarga mazkur hujjatda belgilangan vazifalarni bajarish bo'yicha aniq mexanizmlarni belgilab berdi. Sodda qilib aytganda, prezident ushbu soha istiqboliga qaratilgan ulkan to'lqinning harakatini boshlab berdi. Endigi vazifa tarmoq va joylardagi rahbarlarning uni davom ettirishda qolmoqda. Hujjatga ko'ra, 2000 dan ortiq davlat aktivlariga tegishli masalalar tasdiqlangan. Shundan 479 ta korxona va 15 ta ko'chmas mulk savdolarga qo'yiladi. 62 ta korxona xususiylashtirishga tayyorlanadi. 32
ikkita korxona va tarmoq transformatsiya qilinadi. 507ta bozor faoliyati takomillashtiriladi. Bundan tashqari ilgarigi qarorlarda ko'rsatilgan 386ta hamda sotish vakolati hokimlarga berilgan 559ta obyekt savdolarga chiqariladi. Xo'sh, bu ishlar qanday va qay tartibda amalga oshadi? Davlat rahbari nafaqat islohotlar yo'lini, balki uni hayotga tatbiq etish mexanizmlarini ham aniq belgilab berdi. Davlat korxonalarini isloq qilish va xususiylashtirish bo'yicha 29 yil ichida mutlaqo bu ishni joyidan qimillata olmadik desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Endi tarmoq rahbari xususiylashtirish bo'yicha yoki isloq qilish bo'yicha javob beradi. 2000 dan ortiq davlat aktivlari bo'yicha qilinadigan ishlarni muhokama qilmoqchimiz. Biz tajriba orttirib har kuni izlanayapmiz. Viloyat hokimi bosh, rayonda hokimi bosh shu xususiylashtirish bo'yicha ham klinika tashkil qilamiz. Klinika degani diagnoz qo'yadi korxonaga, lekin u klinika 24 soat ishlash kerak. Oddiy tilda odamlarga hamma savoliga javob berayotgan tashkilot bo'lish kerak. Xohlagan odam kelib, xohlagan odam savol berish kerak. O'sha xususiylashtirayotgan korxonani, tarmoqni ko'rib va o'z taklifini aytish kerak. Ochiq bo'lish kerak, adolatli bo'lish kerak, korrupsiya bo'lmas kerak. Bu ham tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash tizimi bu. Klinika degani dardiga darmon bo'lish, masalasini yechish, islohot qilib yo bozor yo'liga o'tishimiz kerak. Yoki eskicha qotib qolishimiz kerak. 32 ta tarmoq transformatsiya qilinadi. Bular qotib qolgan tarmoqlar. Korxona rahbarlari ham o'tiribdi. Bozor iqtisodiyotiga o'tib, yangi usullarni transformatsiya nuqtai nazaridan tushunsalaring, biz sizlar bilan albatta hamnafas bo'la olamiz. Tarmoq va hudud rahbarlari oldidagi vazifa endilikda davlat korxona va aktivlarini haqiqiy egalarini topib, ularni to'liq quvvatda ishlatish, mahsulot hajmi va ish o'rinlarini ko'paytirish, soliq bazasini kengaytirishdan iborat. Muddaomiz, maqsadimiz shu o'zi. Oldin ham xususiylashtirish bo'yicha ko'plab qarorlar qabul qilingan, lekin bironta rahbar pastga tushib, bunday obyektlar bilan ishlash bo'yicha bilim va metodikasini joylarga yetkazmagani uchun ko'p korxona va obyektlar sotilmasdan na davlatga, na tadbirkorga naf keltirmay turibdi. Tarmoq yoki hudud rahbarlari ushbu korxona va obyektlarga tadbirkorlarni jalb qilib ishlatish bo'yicha o'ziga mas'uliyatni olmagani ham haqiqat. Uni hammasini egasiga hozir O'zbekiston fuqarosiga mulk qilib berib, u manfaatdorlik bilan kredit olib, o'zini ham manfaatini o'ylasin, lekin ishchi joy yaratib byudjetga tushum qilish kerak. O'sha tadbirkorni yaxshi ko'rishimiz kerak. U ham O'zbekiston fuqarosi. Biz unga qandaydir yomon ko'z bilan qaraymiz. Tadbirkor bo'lish oson emas. Uni bir katta okeanga tashab qo'yish kerak emas. Unga biz ko'mak, yelkadosh bo'lishimiz kerakmi, yo'qmi? Agar biz shu dunyo qarashni o'zgartirsak, jamiyatimizda o'zgarish bo'ladi. Endi xususiylashtirgan odam xuddi klasterdek nomenklaturaga kiradi. Har bitta xususiylashtirganga yelkadosh ko'makchi uchun biz uni nomenklaturaga olamiz. O'sha fuqaro ham agar shu boy bo'lsa, qo'shnisini boqadimi, bolalarini boqadimi, ikkita ishchi joy qiladimi? Umuman muhit yaratish kerak, muhit. Yig'ilishda ushbu sohadagi muhim yo'nalishlar ko'rsatib o'tildi. Qayd etilishicha, birinchi navbatda tadbirkorlarga taklif qilingan 479 ta korxonaning har biriga alohida yondashiladi. Korxona barchasiga matematik tilda aytganda bir xildagi formula qo'llanilmaydi. Har birining xususiyati inobatga olingan holda soddalashtirilgan tartibda kimoshdi savdolariga qo'yiladi. Barchamizga ma'lum, joylarda korxona va tashkilotlarga tegishli bino va inshootlar hududlarida bo'sh turgan yer maydonlari juda ham ko'p. O'sha joy kerak bo'lmasa-da chegaralab olinavergan. Qo'pol qilib aytganda doppi otilgani u tushgan joy chegara sifatida belgilab olingan. Joylarda bu holatga tamomila zid ravishda yuzlab mahalliy tadbirkorlar yer joy so'rab murojaatlar qilishmoqda. Shu bois bo'sh turgan yer va inshootlar xatlovdan o'tkazilib, korxonalar ehtiyojidan ortig'i auksion orqali sotiladi. Avval qabul qilingan qarorlar doirasidagi hamda sotish vakolati viloyat hokimlariga berilgan davlat obyektlarini xususiylashtirib, yangi ish o'rinlari tashkil etish juda muhimdir. Farmonning ahamiyatli jihatlaridan yana biri shuki, davlat aktivlarini xususiylashtirish jarayonlarida raqamlashtirishni yo'lga qo'yish lozim. Unga ko'ra hozir mana e'tiboringizni qaratmoqchi bo'lgan jihat, har bir obyektlar haqida mana shunday pasportlar shakllantirilgan va eng muhimi investor, tadbirkor o'z uchun kerakli bo'lgan obyekt haqida ma'lumotga ega bo'lish, umuman ko'zi bilan borib ko'rish maqsadida mana bunday QR kod tizimlari joriy qilinganki, har bir investor o'zidagi uyali aloqa vositasi orqali QR kod tizimini skaner qiladi va obyektni marshruti chiziladi va uni borib ko'rishi mumkin bo'ladi. Hozir shuni sinab ko'ramiz. Mana bunday QR kod tizimi mana o'ziga skaner qildi va hozir sayt orqali ochib
bunga maxsus belgini qo'yamiz va marshruti chiziladi. Mana 1 soat 30 minut vaqt ketarkan, demak mana marhamat, mana shu yo'nalish bo'yicha biz borib aynan shu korxonani ko'zdan kechirishimiz mumkin bo'ladi. Biz Google xarita orqali aynan Surxondaryo oziq-ovqat mollari, meva-sabzavot mahsulotlarini tayyorlash va g'amlash korxonasi aksiyadorlik jamiyatiga yetib keldik. Termiz shaharda joylashgan Surxondaryo oziq-ovqat mollarini korxonasini hududida turibmiz. Bu korxona bevosita meva-sabzavot mahsulotlarini qayta ishlash, saqlash va sotish bo'yicha mo'ljallangan. Agar e'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, bu korxona juda kompakt. Hamma infratuzilmasi bor, temir yo'l, elektr va boshqa gaz tizimlari yaratilgan. Ya'ni bu korxonani vazifasi prezidentimiz aytganlaridek tezkor egasini topib, uni samarali boshqarish orqali tezkor odamlarni ishga olish kerak. Bu korxona 2.3 gektar joyda joylashgan, bevosita Termiz shahrining markazida. Juda bugungi kunda iqtisodiyotimizga kerak bo'lgan, ya'ni meva-sabzavotlarni qayta ishlash va saqlash uchun kerak bo'lgan joy bo'sh, bo'm-bo'sh bo'lib yotibdi. Barcha o'sha farmonga kirgan korxonalar obyektlar bo'yicha pasportlar shakllangan. Ya'ni agar bu korxona davlat ulushi to'g'risida gap ketayotgan bo'lsa, ushbu korxonaning moliyaviy ko'rsatkichlari, uni egallab turgan joyi, mulk to'g'risida ma'lumotlar hammasi shakllanmagan. Qolaversa, moliyaviy iqtisodiy ko'rsatkichlar ham yoritib ketilgan. Alohida mana shunaqangi har bitta korxona bo'yicha pasport qilingan. Bu juda qulay. Bizani saytimizga dafaktiv.uz'ga kirib, shu orqali har qanday korxona yoki har qanday obyekt to'g'risida ma'lumotga ega bo'lishi mumkin. Qarshi shahridagi 12 ta korxonaning davlat aktivlari farmon ijrosiga kiritilgan. Jumladan 11 ta korxonaning aksiya paketlarini to'lig'icha savdoga chiqarilishi bo'yicha chora-tadbirlarni belgilab oldik. Ko'rib turganimizdek, hozir biz ham texnik ta'mirlash va butlash mas'uliyati cheklangan jamiyat hududda turibmiz. Mazkur korxona ham ko'p vaqtlardan buyon samarasiz faoliyat yuritib kelgan va oxirgi vaqtlarda faoliyatini ham to'xtatgan. E'tiborlisi, texnik ta'mirlash va butlash korxonasi Qarshi shahrining markazida joylashgan, temir yo'l o'tgan. Undan tashqari bu yerda uzluksiz elektr energiya, tabiiy gaz, ichimlik suvi va kanalizatsiya tizimlari ushbu korxona hududida mavjud. Endilikda prezidentimiz yaratib bergan imkoniyatlar bo'yicha aynan ushbu korxona hududida 2 gektar maydon to'lig'icha kichik sanoat zonasiga aylantiriladi hamda ushbu korxonaning faoliyatida 150 dan ortiq ishchi xodimlar ish bilan bandligi ta'minlanadi. Kichik sanoat zonasiga aylantirishga tadbirkorlarimiz tomonidan juda ham ko'plab hozirda o'zida talablar boshlandi, talabgorlar chiqyapti. Bu degani mana shu qulayliklarni hisobga olgan holda. Chunki bugungi kunda mana shu Qarshi shahridagi ko'plab tadbirkorlarimiz joyga muhtojligi, binovan inshootlarga muhtojligi sezilib turibdi. 62 ta yirik korxonaning oldin investitsiyaviy jozibadorligi oshirilib, keyin xususiylashtiriladi va bu yerda daromad keltirmaydigan minglab kvadrat metr yer va inshootlar mavjudligi albatta achinarli. Bunday vaziyatdan chiqish yo'li bu kabi korxonalarni xususiylashtirishdan avval diagnostika qilish, auditdan o'tkazish va hisob-kitobni joyiga qo'yish hamda bunga xalqaro ekspertlarni jalb etish bo'yicha manzilli dasturni ishlab chiqishdir. Hurmatli prezidentimiz aytdilarki, xususiylashtirish u asl maqsad emas. Bu instrument. Ya'ni bugungi kunda davlatni qaramog'ida bo'lib turgan 2700 ta yaqin korxonani toifalashimiz kerak. Agar u korxonalar sog'lom bo'lmasa, uni sog'lomlashtirib, bundan buyog'iga davlat qaramog'ida bo'lmasligi uchun uni xususiylashtirishimiz kerak va o'zining egasini topib berishimiz kerak. Lekin xususiylashtirishda ham avvalambor uni sog'lomlashtirib, o'sha korxonani chuqur tahlil qilish kerak. Nima sababdan u korxona bugungi kunda nosog'lom? Nima sababdan u korxonaning bugungi kunda moliyaviy holati og'ir? Nima sababdan u korxona norentabel, past foydali o'rganib, keyin uni jozibadorligini oshirib, keyin xususiylashtirish kerak. Shu bilan birgalikda kelgan investor u korxonani sotib olgandan keyin qanaqadir sunniy unga bog'liq bo'lmagan qiyinchiliklarga duch kelmaslik kerak. Misol uchun aytadigan bo'lsak, mana tuz korxonasi Surxondaryo viloyatida 190 ta ishchilar bor. Kichkina korxona emas. Lekin 35 gektarga yaqin maydoni bor. 23 ming kvadrat metr binolari bor. Ahvolni ko'radigan bo'lsangiz, mana mana shunaqangi ahvolda, ya'ni tadbirkor olsa, o'zi ham buni to'g'rilay olmaydi. Shuning uchun ham bu korxonani oldin sog'lomlashtirish chora-tadbirlari amalga oshiriladi. Ya'ni bugungi kunda bu korxona ishlatilmayotgan yerlar, ortiqcha binolar, albatta agar
o 100% davlatniki bo'lsa, davlat o'zi chora-tadbirni belgilaydi. Agar bu korxona aksiyador boshqa aksiyadorlari bo'lsa, lekin davlat ulushi yuqori bo'layotgan bo'lsa, albatta u aksiyadorlar bilan birgalikda qonuniy ularni huquqlarini poymol qilmasdan birgalikda chora-tadbirlarni belgilab, o'sha sog'lomlashtirish ishlarini amalga oshirib, keyin yangi investorga xususiylashtirishga kirishiladi. Shu bilan birgalikda albatta maqsad qo'yiladiki, xususiylashtirish jarayonida birinchi navbatda hozirgi holatdan korxona xususiylashtirgandan keyin yomonlashmaslik kerak. Yaxshilanib ketish kerak. Hozir 190 ta odam ishlayotgan bo'lsa, uni soni kamaymaslik kerak. Shunaqangi chora-tadbirlar, shunaqangi sog'lomlashtirish mexanizmlari ishlatilishi kerakki, nafaqat kamaymaslik, yanada ko'payishi kerak. Sohani yangi sifat darajasiga olib chiqishning yana bir ustuvor yo'nalishi bozorlar faoliyatini optimallashtirish. Shundan kelib chiqib 500 dan ziyod bozor va savdo majmualaridagi davlat ishtiroki tubdan qayta ko'rib chiqiladi. Statistik ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, hozirgi kunda ularning, ya'ni bozorlarning 23 tasi zarar bilan ishlayapti. 210 tasi esa past rentabillik hisoblanadi. Prezidentimiz bunday sharoitda bozorlarni ham savdo, ham dam olish, ham ko'ngilochar markazlarga aylantirish yaxshi iqtisodiy samara beradi dedi. Shu maqsadda loyihalar ishlab chiqilib, investorlar o'rtasida tanlov e'lon qilinadi. G'oliblarga eng yaxshi shartlarda bank krediti ajratiladi. Bu nima beradi? Tadbirkor bozor daromadini oshirib, soliq tushumlari va ish o'rinlarini muntazam ko'paytirib borsa, unga bozorning davlat ulushini bo'lib-bo'lib xarid qilish imkoniyati beriladi. Mana shu islohotlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, agar 500 dan ziyod bozorlar va savdo komplekslaridagi davlat ulushi ham qaytadan ko'rib chiqilyapti. Ya'ni bozor mexanizm, bozorlar bozor mexanizm asosida rivojlanishga bu turtki bo'ladi, shundaymi? Juda ham to'g'ri aytdingiz. Tinglovchilarga sal g'ayrioddiy tuyulishi mumkin. Bozorlarda bozor mexanizmi joriy etish, lekin shunday amaliyot bo'ldiki, o'tgan davrda bugungi kunda barcha bozorlarda savdo komplekslarining aksariyatida, katta qismida raqamlarni o'zingiz aytdingiz, 500 dan ortig'ida davlat ulushi mavjud. Bu davlat ulushi 51% va undan ortiq miqdordagi davlat ulushi, ya'ni nazorat paketi davlatda qolgan. Shu nuqtai nazardan bozordan rivojlantirish qaysidir ma'noda dolzarb bir kun tartibiga turgan masala bo'ldi. Bizga topshiriq bo'ldiki, bozorlar 3 oy davomida o'rganiladi. Shu nuqtai nazardan o'rganib chiqilgandan keyin ularning ayrimlarida boshqaruv kompaniyalari tuzilishi mumkin. Boshqaruv kompaniyasi degani hozir teletomoshabinlarda savol tug'ilishi mumkin-da, nima uchun aynan biz Eko bozori oldida turibmiz? Chunki prezidentimiz yig'ilishda alohida ta'kidladi, o'sha faoliyati ya'ni qoniqarsiz bo'lgan bozorlar, savdo komplekslarini faoliyatini jonlantirish, ulardagi tushumlarni ko'paytirish. Aynan ekobozor singari ular ham davlatga, umuman davlat byudjetiga naf keltirish, aholiga qulay bo'lish masalasida birlamchi o'ringa ko'tarildi. Shu bois biz ekobozorda turibmiz. Ekobozorda bilasiz, ko'pchiligimiz kirganmiz, ko'rganmiz, barcha sharoitlar yaratilgan. Umuman sotuvchi va xaridor o'rtasidagi munosabatlarda bu yerda ancha-muncha yengillik bor. Aytib o'tdingiz, bu yerda sotuvchi va xaridor uchun, ya'ni ularning munosabati, talab va taklif uchrashishi uchun juda sharoit yaxshi yaratilgan. Usti yopiq bozor. Qishda issiq, yozda salqin. Turli xil yog'ingarchilik yoki sovuq shamol va hokazo kabi tashqi faktorlar sizga ta'sir qilmaydi. Shu bilan birgalikda ichi keng, yorug', shinam, bemalol o'zingiz oila a'zolaringiz yoki o'zingiz mustaqil ravishda bozorni erkin qilib olishingiz mumkin. Bundan tashqari, masalan, Siyob bozorini oladigan bo'lsak, uni turizm nuqtai nazaridan ko'rib chiqishimiz mumkin. Ya'ni bozor nafaqat bozor bugungi kunda, xalqaro tajribaga qaraydigan bo'lsak, bozor turli xil ehtiyojlarni, turli xil talabni qondiradigan joyga aylangan. Masalan, katta-katta shaharlar, Tokioni oling, Singapurni oling yoki masalan Londonni oling, aholi zich joylashgan. Bu tunu kun 24 soat moliya markazi sifatida, iqtisodiyot markazi sifatida, biznes markazi sifatida ishlaydigan shaharlarda. Bu shaharda aholi xohlaydi, nafaqat bozorga borganda bozorni hal qilgan, balkim dam olgan. Ko'rsangiz, kinoteatr ham bor ichida, bir necha qavat. Bozor nafaqat bozor kundalik ehtiyojingizni hal qiladigan, balkim turli xil xizmatlarni ham beradigan bir maskanga aylanadi. Shu variantda ko'riladi. Endi 500 dan ortiq bozorlar faoliyati, men savdo majmualar faoliyat ko'rib chiqiladi deyapmiz. Ular xususiylashadimi yoki dastlabki bosqichda boshqacharoq bir tizim asosida faoliyat yuritadi? Pirovard maqsadimiz xususiylashtirish, lekin bozorda biz shoshmaymiz. Prezidentimiz aniq topshiriq berdilar, 3 oy muddatni berganlar, o'rganib chiqiladi. Zarur mutaxassislarni biz jalb etamiz, ekspertlarni, shu jumladan mustaqil ekspertlarni. Bu yerda biz xalqaro ekspertlarni ham jalb etish ustida ishlayapmiz. Allaqachon ishni boshlab yubordik va mahalliy hokimlik bilan birgalikda mahalliy aholi, ya'ni bozor joylashgan aholining fikri o'rganiladi. Aholining fikri qanday? Albatta, albatta, aholining fikri albatta o'rganiladi va bu biz belgilab bergan oldindan ko'rib chiqqan mezonlarning eng asosiysi.
bozor pirovard natijada aholiga xizmat qilishi kerak. Soddaroq aytadigan bo'lsak, aholini rozi qiladigan, aholi o'z ehtiyojini, talabini qondira oladigan zamonaviy, shunam siz aytgandek qulay imkoniyat beradigan bir maskanga aylanishi kerak. Maqsad shu o'zi. Ushbu o'zgarishlarga muvofiq endilikda 32 ta yirik davlat korxonasi va xo'jalik birlashmasi transformatsiya qilinadi. Bu prezident farmonida ham aniq belgilab qo'yildi. Xususan o'z kimyo sanoat, o'z avtosanoat, o'zdan mahsulot, o'z suv ta'minot tashkilotlari butun tizimi bilan transformatsiya qilinadi. Shu maqsadda Moliya vazirligida alohida departament tashkil etiladi. Mana shu topshiriqlardan kelib chiqib, Moliya vazirligi markaziy apparati qoshida shu ishlarni amalga oshiruvchi transformatsiya departamenti tashkil etilishi ko'zda tutilgan va bu departamentning maqsadi Prezidentimiz farmonida ko'zda tutilgan barcha vazifalarni, chora-tadbirlarni o'z vaqtida sifatli amalga oshirish va nazorat qilish belgilangan. Shuning uchun bu transformatsiya departamentiga ham biz xudo xolasa xalqaro xorijiy kompaniyalarni, xalqaro xorijiy konsultantlarni, maslahatchilarni jalb qilib bu ishni amalga oshirmoqchimiz. Nima uchun hozirda biz davlat korxonalarini xususiy sektorga bermoqchimiz? Chunki xususiy sektor bu investor bu narsani o'zimniki deb ishlaydi, byurokratiyadan xoli bo'ladi, qog'ozbozlikdan xoli bo'ladi. O'zining nima deydi, diqqati mahsulotini sifatli ishlab chiqarishga harakat qiladi. Har bir viloyatda aholi va tadbirkorlarga xususiylashtirish jarayonlari bo'yicha batafsil ma'lumot beradigan xususiylashtirish maslahat klinikalari hamda yagona call markaz tashkil qilinadi. Ularning dastlabkilari o'z faoliyatini ham boshladi. Klinikani mohiyati har qanday korxona xususiylashtirishdan oldin mana shu klinikaga keladi. Yagona markaz deyiladi. Bu degani bu yerda hamma o'sha sog'lomlashtirish bilan bog'liq bo'lgan mahsullar yig'iladi. Ya'ni o'sha korxonani oldin diagnostik qilgandan keyin, uni holatini ko'rgandan keyin tegishli mahsullar yig'iladi. Bank bo'lishi mumkin, u kreditga talab bo'layotgan bo'lsa, u infratuzilmani mutaxassislari bo'lishi mumkin, agar elektr energiya, gaz ta'minotida qiynalayotgan bo'lsa, u soliq idoralaridan bo'lishi mumkin, agar qanaqadir og'ir soliq yuki ko'payib qolib bo'lsa, uni cho'zdirish talabi bo'layotgan bo'lsa, va hokazo, va hokazo. Ya'ni mana mana shunda tegishli mutaxassislar bitta joyda yig'ilib, o'sha mutaxassislar birgalikda korxonani har tomonlama o'rganib, asl sababdan kelib chiqqan holda unga chora-tadbirlar ishlab chiqiladi. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi O'zbekiston telekanalida ham maxsus ko'rsatuv tashkil qilindi. 2-noyabrdan boshlab har kuni 1 soatlik jonli efirda xususiylashtirish borasidagi tadbirkorlar va aholini qiziqtirgan savollarga mutaxassislar javob qaytaradi. Xususiylashtirish haqida umumiy tushunchalarga egamiz. Bu haqda uzoq yillardan beri gapiriladi, biroq amalga oshirish mexanizmlari, byurokratik tamoyillar, adolat mezonlarining buzilishi, joylardagi mutasaddilarning yaxshi tushunmagani ko'zlangan maqsadlarning qog'ozda qolishiga olib kelgan. Prezidentimiz shunaqangi talab qo'yganlarki, tadbirkor ortiqcha qurilish montaj ishlariga pul sarflamasin. Mana mashinaqangi toifadagi obyektlar, mashinaqa toifadagi obyektlar ishlab ketish kerak. Mashina qangi toifadagi obyektlarni tadbirkorlarimiz unumli foydalanib, mashinga ketadigan xarajatni ishlatmasdan, shuni negizida ipaqa keltirib, oborudovaniyasini qo'yib, tezkor ishga tushirib olishni talab qo'yadilar. Davlat buni yuqori baholab, buni kim olar ekan deb kutib o'tirsa, ko'proq zararga tushadi. Sabab bu bunaqangi toifadagi obyektlarni saqlagandan ko'ra tezroq berib yuborganimiz ma'qulroq. Shuning uchun bunaqangi toifadagi obyektlarni tezkor sotish, tezkor egasiga berish mexanizmlari ham farmonda yoritib ketilgan. Endi Oliy Majlis palatalari, deputatlik korpusi senatorlarga ham mas'uliyat yuklanmoqda. Xususiylashtirish jarayonlarining shaffofligi va adolat tamoyillariga rioya etilishi ustidan parlament nazorati o'rnatiladi. Qonunchilik palatasi oldiga qo'yilgan muhim vazifalardan biri bu birinchi davlat mulkini boshqarish to'g'risida hamda xususiylashtirish to'g'risida qonunlarni ishlab chiqib qabul qilish. Shu o'rinda aytmoqchimanki, xususiylashtirish bo'yicha hozir amaldagi qonun 1991-yilda qabul qilingan. Mana o'tgan davrda deyarli 30 yil vaqt o'tdi, endi orada o'zgarishlar kiritilgan, lekin juda katta o'zgarishlar bo'lgan. Hozir jarayonlarni kechishi, umuman iqtisodiy jarayonlar, mulk munosabatlariga bo'lgan talablar juda o'zgarib ketgan. Endi qo'yilgan muddatga qaramasdan mana ishchi guruhlar tuzilib, ular bilan yaqin munosabatda bo'lib turib, bizga mana shu
qonunlarni sifatli ishlab chiqarish va qabul qilish jarayonlariga o'zimizni hissamizni qo'shamiz. Haqiqiy miqdorni shakllantirishda bugun faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlarim endi bu obyektlarni sotib olishga boshqacha qarash kerak. Oldinlar masalan deylik bo'lgan, jarayonlar murakkab kechgan. Boya aytganingizdek byurokratiya bo'lgan. Ana endi hozir bu narsalarga chek qo'yilyapti. U o'zini haqiqiy mulkdor sifatida his qilish uchun albatta juda katta tushuntirish ishlarini olib borish kerak bo'ladi. Undan tashqari hozir endi ish har bitta obyekt bo'yicha alohida olib borilish kerak. Alohida yondash. Alohida yondash. Ko'r-ko'rona emas. Oldingidek mana. Mana tablitsaga kirdi. Mana hokimiyat qanday xohlasang shunday ijro qilib ber. Endi u paytda hokimlar masalan deylik o'sha hujjatga qo'l qo'yardi. Keyin javobgar ham bo'lib qolardi. Hozir u narsa yo'q. Hozir berdi qarorni o'zida hamma mexanizm qilib berildi. Endi shuning uchun hokimlarda ham bemaslar, bemalol qo'rqmasdan harakat qilishga imkoniyat prezidentimiz ochib beryapti-da, yaratib beryapti. Xususiylashtirish bu oddiy tilda aytganda iqtisodiy rivojlanish degan. Yangi ish joylarining ochilishi, odamlarning o'z mehnatidan manfaat ko'rishi degani. Bugunning talablariga tezda moslashib harakat qilish degan. Bu haqda prezident aniq yo'nalishlarni belgilab berdi. Bugun yoki hech qachon degan da'vatni o'rtaga tashladi. Shuncha imkoniyat, shuncha sharoit, demak ko'zlangan maqsadga erishish va belgilangan yo'lning oxiriga borishimiz shart. Bilasizmi, rivojlangan xorijiy mamlakatlarda 1 kilovatt elektr energiyasi ishlab chiqarish uchun 240-250 gram yoqilg'i sarflanar ekan. Afsuski, bizdagi ayrim elektr stansiyalarda bundan 2 barobar ko'p yoqilg'i ishlatiladi. Sababi ma'lum. Bizda ishlatilayotgan elektr stansiyalarining kattagina qismi o'tgan asrning o'rtalarida bunyod etilgan, ular hamon eskirgan uslubda faoliyat ko'rsatib kelyapti. E'tiborli jihati shundaki, iqtisodiyot tarmoqlari rivojlanishi natijasida elektr energiyasiga bo'lgan talab kundan-kunga ortib boryapti va 2030-yilga borib, e'tibor qiling, yurtimizda 1 yillik elektr energiyasi ehtiyoji 20 ming megavatga yetishi aniqlangan. Boshqacha aytganda, taraqqiyot uchun energiya kerak, arzon bo'lsa yana ham yaxshi. Shunday ekan, mamlakatimiz energetika tizimini isloq qilishga bugun jiddujahd bilan kirishmasak ertaga kech bo'ladi. Ya'ni soha korxonalarini modernizatsiya qilish, ishlab chiqarilayotgan mahsulot tannarxini imkon qadar arzonlashtirish va bu yo'nalishdagi tejamkorlikni oshirish kun tartibidagi kechiktirib bo'lmaydigan vazifalardan biri hisoblanadi. Shu yil 26-oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev rahbarligida o'tkazilgan yig'ilishda elektr energetikasi korxonalarini transformatsiya qilish bo'yicha ustuvor vazifalar muhokama qilindi. Shu kunlarda bajarilishi lozim bo'lgan ishlar belgilab olindi. Endigi sharhimiz ayni mavzuda. O'z davrida mochiroq o'rnini egallagan elektr energiyasi bugun taraqqiyot generatoriga aylanib ulgurdi. Yildan yilga bu resursga nisbatan o'sib borayotgan talabni qondirish mas'uliyati esa bir necha 10 karra ortmoqda. Shu bois keyingi yillarda respublikamizda elektr energetika sohasi tubdan isloq qilinib, tarkibiy o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Prezidentimizning 2019-yil 1-fevraldagi O'zbekiston Respublikasi yoqilg'i energetika tarmog'ini boshqarish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida farmoni yillar mobaynida sohada to'planib qolgan muammolarni tizimli hal qilish uchun ayni muddao bo'ldi. Unga ko'ra, Energetika vazirligi tashkil etilib, sohada boshqaruv va tijorat funksiyalari ajratildi. Navbatdagi bosqichda esa ayni yo'nalishdagi ishlar yanada takomillashtirildi. Bunga davlatimiz rahbarining 2019-yil 27 martdagi O'zbekiston Respublikasida elektr energetika tarmog'ini yanada rivojlantirish va isloq qilish strategiyasi to'g'risidagi qarori asos bo'ldi. Mazkur huquqiy hujjatga asos O'zbek Energiya aksiyadorlik jamiyati negizida 3 alohida kompaniya, ya'ni issiqlik elektr stansiyalari, O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari va hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatlari tashkil etildi. Natijada energetika sohasiga bozor tamoyillarini olib kirish va sog'lom raqobat muhitini joriy etish uchun puxta zamin yaratildi. Ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida bir yilning o'zida davlat xususiy sheriklik doirasida 2 milliard dollarlik to'g'ridan-to'g'ri investitsiya jalb qilish, 2700 megavatlik 6 yangi elektr
elektr stansiyasini qurish bo'yicha loyihalar boshlandi. Biroq bular energetika tarmog'iga bozor tamoyillari to'laqonli joriy etildi. Tizimda barqaror faoliyat ta'minlandi deyishga asos bo'lmaydi. Hamon energiya tejamkorligini oshirish, tannarxni arzonlashtirish, elektr energiyasining raqobatli bozorini yaratish dolzarb vazifa bo'lib turibdi. Shu bois joriy yilning 26-oktyabr kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan yig'ilishda elektr energetikasi korxonalarini transformatsiya qilish masalalari atroflicha muhokama qilinib, ustuvor vazifalar belgilab berildi. Davlat korxonalarini transformatsiya qilish bo'yicha biz juda katta o'zimizga majburiyat olganmiz xalqimizda oldida. Hammamiz uchun bu yangilik. Agar transformatsiyani biz energetika sohasida to'g'ri qilsak, juda katta natijalarga erishishimiz mumkin. Eng katta narsa bu tannarxni kamaytirish. Qayerga bormasak odamlar elektr energiyadan norozi. Ko'p hozirgi elektr stansiyalarda eskirish darajasi 50% dan yuqori. 3 yil oldin 70% edi. Bu albatta raqobat bardoshlik nuqtai nazardan, xarajat nuqtai nazardan mutlaqo bizda hozirgi rejalarga to'g'ri kelmaydi. 4 mustaqil kompaniya tashkil etilgan. Issiqlik elektr stansiyalari, milliy elektr stansiyalar, gidro elektr stansiyalari va hududiy elektr tarmoqlarimiz transformatsiya qilish bo'yicha tayyormi yo'q? Issiqlik stansiyalarida biz davlat xususiy sherikchilikda rivojlantirishni boshladik. Lekin hududiy elektr stansiyalarida hali o'ylab ham ko'rganimiz yo'qdi. Bitta Sirdaryodagi ishlab chiqarayotgan elektr energiyasi hududga yetib borguncha necha pulga tushyapti degan savol hammani qiynash kerak. 4 kompaniyaning rahbari oldiga qo'ygan vazifalarni qanday bajarish bo'yicha aniq fikr aytish kerak. Bular haftada 50% ishini transformatsiya bilan shug'ullansa, menga ma'qul. Xalqaro ekspertlarni albatta jalb qilish kerak. Bizda bilim berayotgan mutaxassisimiz yo'q. Kafedralarimiz yo'q. Va eng katta narsa mana shu soha bo'yicha ekspertlarimiz yo'q. Har kuni o'z ustimizda ishlashimiz kerak. Har kuni harakatda bo'lishimiz kerak. Biz bunga ham tayyorgarlik qilishimiz kerak. Shuning uchun Rossiyadan iloji bo'lsa ularni olib kelib, bu yerda kadrlarimizni o'qitib bir mukammal rezerv yaratmasa bo'lmaydi. Agar bu soha raqobat bardosh bo'lib, tannarx kamaytirsa, boshqa hamma sohamizga juda katta ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Investitsion jozibadorlik nuqtai nazaridan 15-20 yil oldin bizda imkoniyatimiz mana quyosh energetikadan juda katta bizda. O'zbekiston sharoitidagi shamol ham bor bizda. Eng katta narsa imkoniyatimiz bor edi gidro bo'yicha ham. Agar oldinroq boshlaganimizda hozir bu sharoitda bo'lmasdi. Tarixiy ishlarni boshlayapmiz. Agar mana shu energetikani joy-joyiga qo'ysak, ko'p ishlarni samaradorligi va mahsulotlarimizni ham eksportbobligi joy-joyiga tushadi. Xo'sh, eski quvvatlarni yangilash, tariflarni pasaytirish va tizim korxonalarini transformatsiya qilish qanday ustuvor yo'nalishlar asosida amalga oshiriladi? Yig'ilishda elektr energiyasining raqobatli bozorga o'tish uchun bir qator vazifalar qo'yildi. Albatta, raqobatli bozorga o'tish uchun biz xorijiy ekspertlarni jalb qilgan holda o'tish bosqichlarini hamda pirovard natijani qamrab oluvchi yagona konsepsiyani ishlab chiqishimiz hamda bozor qoidalarini ishlab chiqib tasdiqlashimiz kerak. Transformatsiya jarayonidan asosiy ko'zlangan maqsad bu ishlab chiqarilayotgan mahsulot, ya'ni elektr energiyasi, issiqlik energiyasining raqobatli narxlarda bo'lishi, tannarxni pasaytirish evaziga albatta hamda ko'rsatilayotgan xizmatlarning sifat darajasi keskin yaxshilanishiga qaratiladi. Transformatsiyada biz birinchi navbatda albatta xorijiy ekspertlarni jalb qilgan holda, rivojlangan mamlakatlarning tajribasiga tayangan holda chora-tadbirlarni amalga oshirishimiz kerak. Shu jumladan ham raqamli transformatsiya, ya'ni raqamli texnologiyalarni joriy etish ko'lamini kengaytirish va mumkin qadar inson omilini kamaytirish. Bundan tashqari ishlab chiqarish jarayonida ishtirok etuvchi energiya qurilmalarini modernizatsiya qilish. Aynan transformatsiya jarayonlari qancha muddat talab etadi va u bizga nima beradi? Transformatsiyani amalga oshirish elektr energetika sohasida taxminan 5 yil davom etadi. Buni natijasida biz 2024 yilning yakuniga kelib to'liq raqobatli energiya bozoriga o'tgan bo'lamiz. Bu bizga nima beradi? Birinchidan mana hozirgi kunda ko'rishimiz mumkinki, elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyoj va talab kundan-kunga ortib bormoqda. Bu ishlab chiqarishni ikkita yo'l bilan amalga oshirish mumkin. Birinchisi bu, demak, davlat kafolati ostida xorijiy kreditlarni jalb qilish evaziga, ikkinchisi
investisyon muhiti yaxshilash, bozor qoidalarini tasdiqlash evaziga xususiy investorlarni jalb qilish. Tizimda modernizatsiya jarayonlarini amalga oshirmay turib, bir natijaga erishib bo'lmaydi. Xo'sh, bu jarayonda qanday ishlar amalga oshirilishi rejalashtirilyapti? Prezidentimiz tomonidan berilgan vazifaga asosan eski quvvatlarni to'xtatish bo'yicha demak rejalarimiz bor. 2026-yilgacha bironta ham eski energiya blok ishda qolmasligi shart. Ularning barchasi yangi energiya qurilmalari bilan almashtirilishi kerak. Mana xuddi shu Toshkent issiqlik elektr stansiyasini yonida ikkita qo'shni xususiy elektr stansiyasi quriladi. Yorqin misoli bu transformatsiyaning Turkiyaning Aksa Energy hamda Cengiz Energy kompaniyalari bilan biz shartnoma imzoladik. 2021-yilni yakuniga qadar bu ikkala issiqlik elektr stansiyasi ham ishga tushadi va ularda aynan mana shunday yangi bug'gaz qurilmalari ishlaydi. Kelgusida ham bu jarayon davom etadi. Albatta, alohida e'tibor qayta tiklanuvchi energiya manbalariga qaratilgan. Shamol elektr stansiyalarini qurish, quyosh elektr stansiyalarini qurish. Bu yerda biz xorijiy ekspertlarni jalb qilganmiz. Xalqaro moliyaviy institutlar bilan hamkorlikda tender jarayonlarini o'tkazib bormoqdamiz. Biz bu tenderlarga qiziqish bildirgan kompaniyalar ichidan eng maqbul narxni, eng maqbul shartlarni taklif qilgan kompaniyani tanlab olamiz. Bugunga qadar 500 megavat quvvatli shamol elektr stansiyasini Navoiy viloyatida qurish bo'yicha Birlashgan Arab Amirliklarining Mazdar kompaniyasi bilan shartnomani imzolaganmiz. Hozirgi kunda qurilish ishlari boshlangan. Saudiya Arabistonining Aquapower kompaniyasi ham juda katta sarmoyalarni kiritayapti O'zbekistonga. Sirdaryo viloyatida 1500 megavatli issiqlik elektr stansiyasini qurish bo'yicha shartnomamiz imzolangan. 2030-yilga qadar ishlab chiqarish quvvatlarimiz 2.5 barobarga ortishi ko'zda tutilmoqda. Shu jumladan 5000 megavat quyosh elektr stansiyalari hamda 3000 megavat shamol elektr stansiyalari ishga tushib, umumiy ishlab chiqarilgan elektr energiyasining 25% qayta tiklanuvchi manbalar evaziga to'g'ri kelishi kutilmoqda. Bugungi kundagi ko'rsatkich bu atigi 10% tashkil etadi. Bu ham bo'lsa, faqat gidroelektr stansiyalarida ishlab chiqarilmoqda. Bironta ham quyosh va shamol elektr stansiyamiz mavjud emas. Korxonalarning modernizatsiya qilish tadbirlari nimaning hisobidan qoplanadi? Birinchi navbatda, albatta, yetkazib berilgan elektr energiyasi uchun to'lovlarni o'z vaqtida va to'liq undirish hisobiga moliyaviy oqimlarni kuchaytirish. Bu borada elektr energiyasini nazorat qilish va hisobga olishning avtomatlashtirilgan tizimi joriy etilmoqda. Yil yakuniga qadar hisoblagichlar o'rnatilib, tizimga ulangandan so'ng 2021-yilda yetkazib berilgan energiyasi uchun to'lovlar to'liq 100% undirilish ta'minlanadi. Shu bilan birga elektr energiyasini ishlab chiqarish jarayonidagi bir qator jarayonlarni optimallashtirish, sohaga oid bo'lmagan, birlamchi bo'lmagan xizmatlarni outsourcingga chiqarish, ta'mirlash ishlarini alohida e'tibor qaratgan holda maksimal arzonlashtirish evaziga tariflarni oshirmagan holda belgilangan maqsadlarga erishishimiz mumkin. Kelasi yil yakuniga qadar 500 million dollarlik yevroobligatsiyalar chiqarish ko'zda tutilyapti ekan. Xo'sh, bu borada qanday ishlar amalga oshirish boshlab yuborildi? Yevroobligatsiyalarni chiqarishdan asosiy maqsad nima? Davlat suveren kafolatisiz energiya kompaniyalarimiz kreditlarni jalb qilib, o'zlarini ham ishlab chiqarish quvvatlarini modernizatsiya qilish, ham yangi quvvatlarni, yangi tarmoqlarni qurib bitirib ishga tushirish ko'zlangan. Bu borada yaxshi yutuqlarga erishgan kompaniyamiz bu O'zbek Gidroenergiya kompaniyasi xalqaro kredit reytingini oldi mana yaqinda. Qolgan 3 ta kompaniyamiz, ya'ni issiqlik elektr stansiyalari, O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari hamda hududiy elektr tarmoqlari kompaniyalari ham bu borada ishlarini davom ettirishmoqda. Albatta, yevroobligatsiyalarni chiqarish uchun nafaqat xalqaro kredit reytingiga ega bo'lish kerak, balki undan ham avval biz moliyaviy hisobotlarni xalqaro standartlar asosida yuritishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Bu borada ham 26-oktyabr kuni bo'lgan yig'ilishda alohida topshiriq berildi va xalqaro moliyaviy institutlarning texnik ko'magida taqdim etilgan ekspertlar bilan hamkorlikda bu ishlar albatta amalga oshiriladi. O'zbekiston o'z energetik resurslari hisobidan o'zining ehtiyojlarini ta'minlovchi mamlakatlar sirasiga kiradi. Soha salohiyati va imkoniyati nihoyatda katta. Biroq tizim korxonalari texnik va texnologik jihatdan yangilanmasa, mavjud salohiyat to'laqonli yuzaga chiqmaydi. Bugungi kunda quyi tashkilotlarimiz tasarrufidagi elektr tarmoqlari eskirganlik darajasi yuqori. Sohada
past kuchlanishli tarmoqlarni modernizatsiya qilish, yangilash bo'yicha davlat dasturi mavjud. Ushbu dastur doirasida 3 yil davomida biz 10 ming kilometrga yaqin elektr tarmoqlarini, 9 ming donaga yaqin yangi transformator punktlarini hududlarda o'rnatish. Shu bilan birgalikda iste'molchilarini, ijtimoiy soha obyektlarini, demak, barqaror elektr energiyasi bilan ta'minlash, elektr energiya sifatini oshirish, isroflarni kamaytirish bo'yicha ishlarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Sohani yanada rivojlantirish borasida bu yildan boshlab ushbu past kuchlanishli tarmoqlarni yangilash dasturini davom ettirish va 35 burizon, ya'ni yuqori kuchlanishli podstantsiyalarimizni, tarmoqlarimizni 21-25 yillarda rivojlantirish strategiyasini ham ishlab chiqmoqdamiz. Masalan, Toshkent issiqlik elektr stansiyasining 83% quvvatlari ish boshlaganiga 40 yildan oshgan. Ularni zamon talablariga moslashtirish esa samaradorlikni oshirib, ortiqcha xarajatlarni kamaytirish imkonini beradi. 2018 yil boshidan beri yangi Burgaz qurilmasi ishga tushgan. Uni quvvati 370 ming kilovatt soatiga. Eski bloklarga qaraganda yoqilg'i sarfi 45% kam. Yangi gaz bu qurilmaga General Electric kompaniyasini qurilmalari o'rnatilgan. Bu ko'rinib turgan yangi jihoz juda yaxshi, effektiv, lekin qimmat. Rejamiz barcha loyihalarni o'rganib chiqdik. Oxirgi xulosamiz repowering usulida agar rekonstruksiya qilsak, salkam 2 barobar arzonga tushadi va eski jihozlarni modernizatsiya qilib, eski jihozlarni ishlatsa bo'ladi. Yig'ilishda ta'kidlanganidek, endilikda modernizatsiya ishlarini davom ettirish oldingidek davlat kafolati hisobiga emas, balki xususiy kapitalni jalb etish orqali amalga oshiriladi. Bu ham erkin bozor tamoyilining talabi. Modernizatsiya qilgandan asosida biz yangi gaz qurib ishga tushirdik. Namanganda Qamchiq gazi qurildi. Surxondaryo viloyatida ikkita katta gaz qurilyapti. Zarchob 1, Zarchob 2. Ularni to'liq quvvati 75 megavatga yetadi. Toshkent viloyatida yana ikkita katta gaz qurilyapti. Piskem gazi bu 400 megavat, Quyichotkal gazida 75 megavatli katta gazlar qurilyapti. Shu hamma gazlarning qurilishida O'zbekgidroenergiya o'z mablag'lari va kreditlar jalb qilingan. Shu hamma hozirgi jalb qilingan kreditlar bu O'zbekiston hukumat kafolatida olingan kreditlar. Biz bugungi kunda Fitch rating degan dunyoda 3 ta katta rating kompaniyalari bittasidan biz rating oldik. B+ ratingini. Shu rating asosida endi biz xalqaro moliyaviy institutlarga takliflarimizni kiritdik. Davlat kafolatsiz kreditlar jalb qilish uchun. Bugun elektr energetika korxonalari zimmasiga katta mas'uliyat yuklanyapti. Tejamkorlik esa bu jarayonda bosh masala hisoblanadi. Energiya resurslarini ishlab chiqarishdan taqsimlashgacha, uni yetkazib berishdan foydalanishgacha bo'lgan yaxlit jarayonda yuksak iste'mol madaniyati o'z so'zini aytmasa, kutilgan natijaga erishish qiyin kechadi. Shunday ekan, respublikamizda elektr energiyasini hisobga olish va nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimini jadallashtirish imkoniyatlari nechog'li ishga solinyapti. Buxoro viloyatida hozirgi holatda askiya tizimini joriy etishlari jadal amalga oshirilmoqda. Bu tizim amalga oshirilgach, iste'molchilarga va ta'minot korxonalariga bir qator qulayliklar yaratilishi amalga oshiriladi. Bular nimalardan iborat? Iste'molchi to'lagan mablag'i kelib tushganligi to'g'risidagi ma'lumot murojaatlarini tezda ko'rib chiqish imkoniyati bo'ldi. Korxona tomonidan oldin elektr energiyani yetkazib berilardi, lekin to'lovni yig'ib olishda bir qator muammolar paydo bo'lardi. Shu muammolarning hammasini o'z yechimini topib joyiga tutdi. Iste'molchilar ham o'zlarini elektr energiya iste'molini telefonlar orqali nazorat qilish imkoniyati bor. Avtomatik tarzda o'zi nol qiymat bo'ldimi, balansingiz o'chiradi. Elektron to'lov qabul qilindimi, demak, avtomatik ravishda qisqa muddatlarda elektr energiya ta'minoti tiklanadi. Yig'ilishda alohida qayd etilganidek, sohaga raqamli texnologiyani joriy etishda yagona yondashuv mavjud emas. Malakali mutaxassislar ham yetishmaydi. Shu jihatdan aytganda, elektr energetika korxonalarini transformatsiya qilish jarayonida tizimni raqamlashtirish, kuzatuv kengashlariga chet ellik mutaxassislarni jalb etish hamda mutaxassislar malakasini oshirish va chet el kompaniyalari bilan o'zaro tajriba almashishni yo'lga qo'yish yaxshi samara beradi. Rossiyaning Sankt-Peterburg xalqaro instituti bilan o'qitish ishlarini boshlagan. Bugungi kunda 20 nafar xodimimiz energetikani raqamlashtirish bo'yicha kurslarni o'tdi. Kelgusi bosqichda malakali mutaxassislarni O'zbekistonga jalb qilgan holda birinchi bosqichda o'sha 100 ga yaqin mutaxassislarni o'qishni rejalashtirganmiz.
Bugungi kunda energetika sohasida bir qator yangi loyihalar amalga oshirilmoqda va yig'ilishda ularning ijrosiga ham alohida e'tibor qaratildi. Jumladan, Jizzax, Samarqand va Surxondaryo viloyatlarida quyosh, Buxoro va Qoraqalpog'istonda shamol, Sirdaryo va Surxondaryoda issiqlik elektr stansiyalari qurish rejalashtirilgan. Endilikda mazkur loyihalarni jadallashtirish va davlat-xususiy sheriklik asosida investitsiyalar kiritish nazarda tutilyapti. Boisi, mamlakatimizda elektr energetika salohiyatini to'laqonli yuzaga chiqarishning ustuvor yo'nalishlaridan biri to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qilgan holda yangi va istiqbolli loyihalarni amalga oshirishdir. Bir so'z bilan aytganda, elektr energetika tizimini bosqichma-bosqich isloh qilish, tariflarni keskin oshirmasdan turib, iste'molchilarga sifatli va uzluksiz ushbu resurslarni yetkazib berish uchun puxta zamin yaratadi. Xullas, nihoyalanayotgan hafta siyosiy, ijtimoiy va iqtisodiy hayotimizga mana shunday katta o'zgarishlar, yangilanishlar ruhini olib kirdi va bu o'zgarishlar shu yurtda istiqomat qilayotgan baxt u iqbolini shu zamin bilan bog'lagan har bir inson uchun birdek daxldor. Biz ham shunga munosib harakat qilishimiz lozim. Aziz yurtdoshlar, bugungi tahlilnoma dasturiga mo'jallaganlarimiz aynan shulardan iborat edi. Kelgusi haftada ezgu islohotlar tahlili bilan yana uchrashguncha salomat bo'ling.